Yo, bitta uyda ikkita aka-uka yashaymiz-da. Nimasi yoqmayapti senga? Men tushunmayapman. Chiqib ket, tamom, bu uyda men qolaman. Voy adasi, bu yoqqa qarang. E, yo'q aka, men rozi emasman. Akangga gap qaytarma. Uy talashishyaptimi? Yo'q, to'g'ri kelmaydi aka aytgan narsangiz. Men rozi emasman. Yo, akangni gapiga quloq solasam, yo, bir urayman hozir. Ey, Ha, hadi. ha. Ikkalang ham bitta qorindan talashib chiqib, endi bitta uyga sig'mayapsanlarmi, a? Nima qilganing bu? O, biza uy talashmayapmiz, a? Nima gap o'zi? Bu yerda boshqa gap bor, a? Ha. Nima gap? Mana o'g'lingiz tushunmayapti. Xullas, Voy, o, namuncha uy ko'p. Mana shu ko'p uylardan bittasi endi sanga hayitli. Ol. Uymi? Hmm? Landhouse kompaniyasi Sokin makon loyihasidan 3 xonali uy hayitli. Sanga. E, rahmat aka. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart?